أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أخي ذنب النواصي أدرك يا غريب. Bugün dersimizde ben şu bazı bir misaller getireceğim şudur hakkında. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu. U kişi İslam'a kirgen peytlerde Musab ibn Umayyad'ın koliga göre İslam'a kirgen. U kişi ansarların içinde Avs kabilesinin kattası bugün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret kılıçlıklardan oldun Medine'ye Musab ibn Umayr'ı cünetkenler o kişi bari Medine ahliyle İslam örgütüp okutup durgenler. Uşende birinci uşu Musab ibn Umayr kigen peyette Sa'd ibn Muaz İslam'a kigen peyette yaşı 30 yaşta bugün. 30 yaşta. Ölgen peyette 37 yaşta bugün. 7 yıl İslam'da yaşadı. Lekin 7 yıl İslam'da yaşayan peyette ölgen günü arz titregen eken. Rasululloh aytdilar ki, o'sha Sa'dning o'limi bilan arz titradi dedi. Sa'd ibn Muaz ansorlarning ichida xuddiki Abu Bakr Siddiq muhojirlarning ichida qanday o'rinda bo'lsa, bu kishi ansorlar ichida saxovatda, peshvolikda, jasoratda, butun aql zakovatda xuddi shu o'rinda turadigan odam bo'lgan ekan. 7 yilda ichida mana bu umrdagi barakaga katta bir misol bo'layotgan narsa. 7 yil. Bu juda ham katta bir Sidiq bilan agar tursangiz odam shart emas ekanki uzoq yillar umr ko'rishlik. Bu narsaga agar erish Sidiq bilan turgan paytda hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu kishini bu katta bir manoqiblardan biri aytishga bir arzigilik ishlardan biri o'ladigan kunlarida bo'lgan ishlari. Qandaq g'azotida butun arablar hammasi musulmonlarga bitta kamondan o'q otgan. Butun arablar qabilalar bir-birini chaqirib musulmonlarga qarshi kelgan. O'shanda Rasululloh maslahat qilgan sahobalar bilan nima qilaman? Bitta Madina shahri. Qolgan atrofdagi hamma bitta kamondan o'q otgan Madinaga. Ularning yonidagi Yahudiylar Bani Qurayza qabilasi bular Rasululloh bilan sulh tuzgan bo'lgan, urushmaymiz sizlar bilan, sizlarga qarshi hech kimga yordam bermaymiz deb sulh tuzgan bo'lgan kofirlarning kelishligini eshitgandan birdan sulhini buzib urushga tayyorlangan bular. Yahudlar o'zini qilig'ini qilgan. Juda qattiq qiyinchilikda qolgan o'shanda. Keyin Madinaning atrofiga qanday qozib turib, qanday qozib Madinaning atrofini katta bir qanday qozib, o't sakrab o'tolmaydigan darajada qanday qozishgan. Juda katta qiyinchiliklar bo'lgan musulmonlarga. Mana shu paytda Oysha onamiz aytadilar, Ummu Sa'd bilan ikkalasi ularni ayollarni hammasini bitta qo'rg'onga olib borib turib, o'sha yerga qamab qo'yganlar. Qo'rg'onda oldidan Sa'd ibn Muaz o'tib qoldi. Oysha onamiz qarasalar, Sa'd bir she'r aytib o'shani oldidan o'tib ketayotgan bo'lgan, onasini oldiga kelgan. Onasi qarab turib, sen hali ham shu yerda yuribsan, nimaga odamlarning oldiga borib qo'shilmayapsan? Bor tez Rasulullohning oldiga borib turib qo'shilgin, deb onasi farzandini tezlab jo'natayotganligini ko'rgan. Keyin onasiga aytgan ekanki, saatni kiyib turgan savuti sal o'ziga kaltalik qilar ekan. Sal uzunroq bo'lganda yaxshi bo'lardi degan ekanlar o'sha onamiz. U kishiga berilgan zarba xuddi o'sha onamiz aytganday, o'sha savutini kalta joyidan qilishib kesgan tomirini kesib olgan. Qisqasi bu g'azot tugagan, g'azotning tafsilotlari bor. Juda katta bir Allohning hikmati bilan, Allohning ne'mati bilan kofirlar orqaga qarab chekinib ketgan. Keyin urush tugagandan keyin Rasululloh aytdilarki, Bani Qurayza ahdini buzganligi uchun kim Alloh va Rasuliga iymon keltirgan bo'lsa, asr namozini Bani Qurayzada o'qisin dedilar. Ya'ni Bani Qurayzani hali tormor qilmasdan turib hech kim savutini eshitish mumkin emas degan. To'g'ri o'sha turishda Bani Qurayzaga qarab ketgan. Bani Qurayzaga borib ularni qamal qilgan. Bani Qurayzani o'rab olgan, ular qo'rg'onlarning ichiga kirib olishgan Yahudlar. Keyin ular qaragan hech iloji bo'lmagandan keyin Bani Qurayzani Avs qabilasi bilan nimasi bo'lgan ittifoqi. Avsdan odamlar chiqib Rasulullohga, "Ey Rasululloh, qo'ying bularni, nima qiling, kechiring. Yo'q, bu yo'q" deb gapirib turganda keyin Rasululloh aytdilarki, "Bo'pti, mayli, sizlarni ishlaringdan bir odam chiqib hukm qilsa rozimisizlar? Sizlarga nima desa o'shani aytgani bo'ladi" degan. "Hakam qilamiz o'shani" degan. "Rozimiz" degan hammasi. Sa'd hukm qiladi degan. Sa'd ibn Muaz. "Bo'ldi, rozimiz" degan. "Sa'd nima desa shu" degan. Sa'dni olib kelinglar degan, u kishi jarohatlanib yotgan bo'lgan. Eshakka mindirib u kishini olib kelishgan. Eshakdan kelgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Qumu ila sayyidikum" degan sahobalarga
sayyidlaringga turinglar, uni tushiroylar, kutvoylar uni degan. Rasululloh sayyidlaring deb turib hurmat qilgan odamlardan bo'ladi bu kishi. O'sha Sa'dni sayyid deb ismlagan Rasululloh. Keyin sahobalar turib, "Ey Sa'd, bilasan-a, bu Bani Qurayza bizni ittifoqchimiz bo'ladi. Senga hakamlik deydi bugun." degan paytda Sa'd aytgan ekanki, "Bugun Sa'dga Alloh yo'lida malomatchini malomatidan qo'rqmaydigan kun kelib qopti" degan. Shu gapini eshitgandan keyin o'zi ularni umidi puchga chiqqan. Keyin kelgandan keyin "Men hakam bo'ldim, seni gaping gap ekan, nima desang bo'ladi" degan paytda shu odamlarning o'rtasiga kirib, bu tomonga qarab aytgan ekanki, "Meni gapim nima desam shuma" degan ekan. "Meni gapim nima desam rozi bo'lasizlarmi?" degandan "Rozimiz" degan. Rasululloh turgan tarafga qarab, Rasulullohdan hayo qilganligidan bu yoqqa qaralmasdan aytgan ekan, "Bu yoqdakilar ham rozimi shu tomonga" degan. "Shu gapga" degan. "Men nima desam shu bo'lami" deganda Rasululloh "Rozimiz" degan. Rasululloh o'zlari javob bergan ekan, "Biz rozi" degan ekan. Shunda "Bo'lmasa men bitta hukm qilaman. Ularni ayollari va yosh bolalari qul qilinadi, erkaklari balog'atga yetganlardan boshlab hammasi o'ldiriladi" degan. Qilichdan o'tkaziladi degan. Shunda Rasululloh aytgan ekanki, "Allohga qasamki, ey Sa'd, sen 7 osmonning tepasidagi Allohning hukmi bilan hukm qilding" degan. Mana shu kishining hukmi bilan yahudlarni olib kelib 700 dan ziyod yahudni o'sha yerda qatl qilingan. Bularni bunday qilinishligi bu qilgan qiliqlariga mos ish bo'lgan. Chunki ular Rasulullohga qilgan ahdini eng kerakli paytida ahdini buzib Rasulullohga qarshi chiqqan odamlar bo'lgan. Va o'shandan ozroq o'tmasdan turib ham u kishini nimalar ochilib ketgan tomirlari o'tirgan chodirlardan tashqariga qon oqib chiqqanligini ko'rib sahobalar qo'rqib ketgan. Qon oqib tomiri uzilib ketgandan keyin shu bilan dunyodan o'tgan ekanlar. Bu kishini o'lganligi bilan arsh titradi degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. 7 yil davomida bo'layotgan ish. Bu kishilar bu ishlarga agar yaxshilab qaraydigan bo'lsak, ko'p namoz o'qishlik bilan, ko'p roza tutishlik bilan, ko'p sadaqot qilishlik bilan erishgan emas. Iymon va taqvo va sidiq bilan erishdi. Ularni gapirgan gaplarida sidiq bor edi, qiladigan amallarida sidiq bor edi, aytgan qilgan ishlari aytgan gapini tasdiqlaydigan odamlar bo'lgan. Mana shu bilan 7 yil ichida mana shunday darajaga